Bolalar. Hozir anavi anaqani fyuzni ochamiz. Iltimos, layk bosing, вообще ko'p layk bossanglar, man xohlagan брейнроtinglarni beraman. Ikkinchi akkauntimdagi. Iltimos, odamlar. Sizlar eng zo'r bolalasizlar. Layk bosgan, obuna bo'lgan odam zo'r. Granny, anu Grannyda o'shani qilishga qilinglar. Grannyni yutishga harakatinglar bo'ladi. Keyin layk bosinglar, hammasiga obuna bo'lib qo'yinglar. Oddiy bitta narsa. Lekin men shuncha yozdi, shunaqa ishlab yotibman. Iltimos, obuna bo'lib layk bosib qo'yinglar. Bo'lib layk bosib qo'yganni boyib ketinglar, layk bosgan odamlar obuna bo'lsa. Layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. 29 minut qoldi, 28 minut qoldi. Ma 8 minut qoldi mana eventga, jinnichalik event. KR7 degan o'rtog'im bor. Undan La Secret chopgandim. Что-то qo'tyaptim. Manga bitta narsa berib yuboring. La Secret chopgandim bundan. La Secret. Mashina, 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 mashina tikanda. Berib yuboring, baribir ham kerak emas menga. Bolalar, iltimos, layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak, Ronaldodan oshib ketishimiz kerak. Kommentariyaga nikilarni yozib qo'yinglar. Bo'ptimi? Nikilarni yozib qo'yinglar, bo'ptimi? Nikilarni yozib nimadirlar qilib qo'yinglar. Bo'ptimi? Bolalar, boshladik. Boy o'tkazib yubordim. O'tkazib yubordim. Nima layk bosmayapsizlar, obunachilar? Grannyga bosmadinglar, anu layk bosmayapsizlar. Bosganni ota-onasi yaxshi bo'lib, yaxshi yashab ketsin. Katta bo'lganda baxtli oiladan bo'lsin. Layk bosmagan, obuna bo'lmagan, yaxshi odam bo'lmasin. Layk bosib Allohga yaxshi ko'rganlar layk bossin. Unaqa Alloh o'rtaga qo'shish yaxshi ko'rmagan, lekin oddiy yaxshi ko'rsanglar layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar bilan hozir bosamiz. Paradiso Axolottino. Parasito Axolottino. Ey, anu turburcha ko'rmaydi deb layk bosmasdan chiqib obuna qilmayotsan, chiqib ketmanglar. Layk qilsa bo'ladi. Yo'q, turburcha qilsa bo'ladi. Ha, turburcha qilinglar. Qiyin emas-ku, hozir meni ham qiynab yubordinglar. Umuman hech qaysiga layk bosmasa, mazza sizlarga. Mana. Isminglarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bloger bo'lsanglar, men ham sizlarni kanalingizga obuna bo'lib qo'yaman. Aldasam o'lib keting, davay. Qilinglar. Like. Like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bolalar, menga qarang, like bosmasam kal gap tashlayman, sochimni rasmga ham tashlab yuboraman. Bo'ptimi? Bosib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Yana qildim. Sizlar bilan Abdulloh va Muhammad va bu bizaga bilaman to'lamaydi. Bo'pti, sizlar bilan ertagacha ko'rishguncha. Va obuna, layk bosib qo'yinglar. Endi uyatda, odamlar ham shunaqa qilyapti. Bugungi videomizda xayr. Bolalar, buni ko'rdingiz. Hop. Bola, mana akkauntim. Yo'q. Mana akkauntim. Layk bo'lsa yo'q qo'yinglar endi. Mana. Sizlar shuncha yalangan Granny o'yini. Shuncha yalangan layk bosib bitta. Mana shu. Bitta mana shu Sizlar bilan Granny o'yini. Mana bu yerdan obunani bosib qo'yinglar mana. Hozir bitta narsani ko'rsataman. Mana 29 ta odam layk bosgan. O'sha odamlaringizga rahmat. Sizlar bosib qo'yinglar mana. Mana 12 ta layk tomoshalar qilgan. 12 ta odam tomosha qilgan. Lekin bitta odam men layk bosib qo'yganman o'shanga. O'zimni oddiy. Mana. Bunda 37 ta odam tomosha qilgan. Fikr men yozganman buni. Mana bu 2 ta layk qaranglar. Endi uyat-da bu narsa. Men Messiga yaxshi odamlarga barcha yoqar ekan. Mana 8 layk, rahmat lekin sizlarga. Mana sizlarga ko'rsataman mana. Obuna bitta. Oyimning telefonidan obuna bo'lganman. Obunalar mana shu obunani bosib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar. Yana qaranglar. Mana. Buni olganman. Sizlar bilan Granny o'yini. Ko'rib layk bosib, obuna bosib qo'yib chiqib ketsanglar bo'ladi. Mana sizlarga momi degan anaqamni bosib qo'yaman. Iltimos sizlardan. Mana. Men ukam olganman. Ukam olgan. Iltimos layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. 10 marta ko'rishgan. Mana 10 marta ko'rishgan. Bu mana. Bu sizlarga yoqmas ekan. Barchasi bu. Real yo'qsa ham anaqa Real bilan barcha ikkalasi teng yaqinda 10-marta anaqa bo'ladi, nimaga bir o'ynashadi yana. Mana 3 ta layk. Bu. 2 ta. Mana bu yoqdi menga ko'proq. Endi layk bosib qo'yinglar. Layk bosganni umri uzoq bo'lsa, katta odam ishga kirib ketsa. Mana tomosha qilganlar hech kimdan kam bo'lmasdan boyib ketsin. Sizlar bilan Abdulloh ko'rishguncha xayr. Layk bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu iflos obunani bosib qo'ysanglar hech balo bo'lmaydi. Layk ham bosib qo'ysanglar hech balo bo'lmaydi. Agarchi mana shu laykni 1 million ta qilib bersanglar, men sizlarga Honor X D telefonni sovg'a qilaman. Yana adam menga kompyuter olib beradilar. Honor X D omonxonlar hammasi chiqaradi. Iltimos lekin, Xudo haqqi beraman. Agar bermasam, meni kanalimga obuna bo'lmanglar. Umuman bo'ptimi? Mayli, sizlar bilan ko'rishguncha topolmaganlar mana. Abdulloh va Muhammad, iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bosgan odamni hech kimdan kam bo'lmasdan yaxshi yashasin. Sizlar bilan Abdulloh ko'rishguncha xayr.